viloyatimizda yana joriy yilda 9 oy davomida jami 516 yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Bundan 274 tasi shu piyoda velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari. Bunda 66 nafari o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Qisqacha ta'sirli videorolik tayyorlangan. Shu videorolikni ham sizlarga namoyish qilamiz. Uni ko'rganingizdan keyin o'zingizlar misol uchun xulosa qilishingiz mumkin. Piyodalar o'tish joyidan, misol uchun belgilanmagan joydan kesib o'tish qanday ayanchli holatlarga olib kelishi mumkinligi to'g'risida o'zingizlar bu videoni ko'rib xulosa qila olasizlar. Chiqqandan keyin velosipedchilarni ham to'xtatib turib, velosipedchilarga ham shu yo'l harakati qoidalari bo'yicha yo'llarda qanday harakatlanish kerak. Kunning qorong'u vaqtida, hozir mana 2022 yil 12 apreldagi yo'l harakati qoidalari to'g'risidagi qonunni buzish uchun sizlar ko'rib turgan shu imtiyozli yo'l belgilari